Toshkentda 4 kishini qasddan urib yuborgan haydovchiga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Kecha 26-mart kuni Toshkent shahrining Yunusobod tumanida sodir bo'lgan mudhish voqea qator munozaralarga sabab bo'ldi. Ma'lumotlarga ko'ra 1999-yilda tug'ilgan fuqaro o'zining boshqaruvidagi Tracker rusumli avtomobilni bir guruh piyodalar ustiga qasddan haydagan. Ushbu harakatning negizida shaxsiy adovat va oilaviy kelishmovchilik yotgani aniqlangan. Ma'lum bo'lishicha, haydovchi o'zining sobiq turmush o'rtog'i 2001-yilda tug'ilgan fuqaro va uning hamrohlari bilan janjallashib qolgan. Janjal oqibatida avtomobil egasi boshqa shaxslarga og'ir tan jarohati yetkazish maqsadida mashinasini odamlar ustiga haydab, ularni qasddan urib yuborgan. Holat davlat organlari tomonidan jiddiy qabul qilinib, tergov jarayonlari Ichki ishlar vazirligi va Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi rahbariyat tomonidan shaxsan nazoratga olingan. Holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv ishlari o'tkazilmoqda va yakuniy qonuniy qaror qabul qilinishi kutilmoqda. Anhoruzda qoling va bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatishda davom eting.